Assalomu alaykum opa singillar. Bugun men sizlarga bahorgi va juda mazali salat tayyorlashni ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi salat bargi, bodring, pomidor, murch, chesnok pudrasi, soya sousi va o'simlik yog'i kerak bo'ladi. İşini salat bargini doğraştan başlayımız. Kotta kotta kalıp doğra olamıza. Bodringni olib, somoncha shaklida to'g'raymiz. Bu salatimizni har kuni tayyorlasangiz, ovqatdan oldin iste'mol qilsangiz yoki ovqat bilan qo'shib iste'mol qilsangiz, juda ham foydali, ovqatingizni tez hazm bo'lishiga yordam beradi. Pomidorni olib, ikkiga bo'lib, uch burchak shaklida to'g'rab olamiz. Javchalik mayda to'g'ramaymiz. Bitta butun kichkina limonni suvni siqib, salatimizga solamiz. Agar sizlarda katta limon bo'lsa, yarimta solsangiz ham bo'ladi. Mana kichkina bo'lganligi uchun men bitta limonni suvini ishlatdim. Salatimizga hamma narsani to'g'ri bo'lganimizdan so'ng salatimizga birinchi o'rinda soya sousini solamiz. O'simlik yog'i. Murch. Chesnok pudrasini sepamiz. Agar sizlarda chesnok bo'lsa, sovuringlar. Mani turmush o'rtog'im chesnokni salatda katta-katta bo'lib to'ralganini yoqtirmaganliklar uchun men chesnok pudrasi olaman. Keyin limon suvini ham ustidan quyib olamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirib bo'lganimizdan so'ng chiroyli qilib dasturxonga tortamiz. Bu salatimiz juda ham foydali, dietetik hisoblanadi. Juda ham mazali. İltimos tayyorlab ko'ringlar. Yoqimli ishtaha.